Shohrux qani? Дух yetmadi. Kimsani? Man shu maktabni tapchkasiman. Lo'qlarni g'irt lo'qiman. E, cho'rt, bor nariroqda o'yna. Bekor cho'rt deyiladi. Ey. Mani lo'q deyishadi. Cho'rt bu ruscha so'z-da. E, mayli, nima qilamiz? Urushamizmi? Sani qo'lingdan keladi urish. Manga qara. Nima ularga o'zing tapchkaman deding? Ha, endi bizani maktabni qayoqdagi tapchkasi bularni urib qo'yibdi degan gap tarqalsin dedim-da. Nima qilsamikin, nima qilsamikin, onangni nima qilsam? Tinchlikmi? Nima ahmoq qilyapsiz? Keling, keling, mana dumaloq video so'rayapti. Maktabda отчет bering deyapti. Men maktabda emasman-ku. Ko'chadaman-ku. Qanaqa qilib endi chiqib ketaman bu chiqib ketaman. Shu ham muammomi, ustoz. Instagramdagi любой videoni oling, ссылка sini yuboring. Ana. Mana 1 sekundda chiqarib beryapti, ko'ryapsizmi? Uy dali. Round deb yozsangiz dumaloq video ham qilib beradi. Ha? Tashladim. Voy! Dumaloq mani videoyim. Ko'rdingizmi, uni sun'iy intellekt ham qila olmaydi. To'xta. Saved Insta bot, mana 600 mingtadan oshiq obunachisi bor. Faqat shunga ishoning, qolganlari fake, aka. Qayerdan kelyapsan sen o'zi? Tushganlar? Ha, shishgan sangachi non, tuz, osh, non olib kelmaydi. E, oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. O'shaning uchun darsga o'qigin. Lekin ikkita uchtasini. Nima meni chaqirmadilar? Siz urishasizmi? Yo'q. Ajrataman. Jinni bor darsingga. Anchadan beri sizdan bitta narsa olmoqchi edim. Xo'sh. Sevganingiz bormi? Bor edi. Ismi nima edi? Parvina. Haliyam sevasizmi uni? Ellerimden ellerini çek canım soyut beni. Deseler sevgi yoktur göster sübut beni etme şahit.